Qoyilmaqom arxeologik topilmalar 10-taligi. Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Siz qanchalik o'zingizga ishonsangiz ham atrofda inson ishonishi qiyin bo'lgan narsalar juda ko'p. Masalan, o'zga sayyoraliklarni olaylik. Bunga kimlardir ishonadi, kimlardir yo'q. Lekin shu narsa aniqki, o'tmishdan qolgan sirli topilmalar haqiqatan ham uchrab turadi. Har yili arxeologlar juda ham sirli bo'lgan topilmalarni topishadi. Bu topilmalarni haqiqat ekaniga ishongingiz kelmaydi. Bugun sizlarga ana shunday topilmalar haqida ko'rsatamiz. 1938-yil Tibet tog'lari chegarasida 716 ta mumiyolangan tanalar topilgandi. Mumiyolangan tanalar yangilik emas-ku dersiz, lekin bu topilmani sirli tarafi bu tanalarning o'lchamlaridadir. Bu tanalarni bo'yi bor yo'g'i 115 sm tashkil qilar edi. Va yana har bir tanani oyoq tarafda o'rtasi teshik, turli xil iyerogliflar yozilgan yumaloq disklar bor edi. Bu disklarga drop disklari deb nom berishdi. Olimlardan biri bu iyeroglifni sirini bilishga ham muvaffaq bo'ldi. Bu disklarda o'zga sayyoraliklar haqida so'z borar edi. Bu tanalar aynan o'zga sayyoraliklar tanalari degan taxminlar ham bor. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg ga semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ga ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. 1900-yilning 4-aprel kuni gretsiyalik suv ostiga sho'ng'uvchi kishi Egey dengizi tubida rimliklarni cho'kib ketgan qadimiy kemasiga duch kelib qoladi. Kemada ko'plab mebellar, tangalar, taqinchoqlar, haykallar va g'alati bir qurilma bor edi. Olimlar bu qurilmani 2000 yil avval yasashgan deb aytishmoqda. Qadimda bu qurilma orqali osmondagi jismlar harakatini o'rganishgan. Bu qurilma qirikta astronomik hodisalarni aniq ko'rsata olgan. Olimlar bu qurilmani ilk hisoblash mashinasi deb aytishmoqda. Dillar tufayli tarixiy yodgorliklarga oydinlik kiritish ancha oson. Masalan, Shayton kitobini olaylik. Bu kitobni chexiyalik bir monarx tomonidan bir kechada yozib tugatilgan. Bu kitobga shaytonlar tasviri ham tushirilgan. Kitob hajmi 92 ga 50 sm, og'irligi esa 75 kg va 624 varaqni tashkil qiladi. Bir kechada yozib tugatish uchun juda katta kitob, shunday emasmi? Hozirda bu kitob Shvetsiyada saqlanadi. Bu kitobni faqat qirollik kutubxonasi ishchilarigina maxsus qo'lqoplarda varaqlash huquqiga ega. Rimliklarni Doda Kaydir simon jismlar ustida olimlar haligacha bosh qotirib kelishmoqda. Yevropaning Rim imperiyasi joylashgan hududlarda tez-tez Doda Kaydir shaklidagi jismlar topiladi. Bu jismlarni nima maqsadda ishlatishgani haqida ko'plab taxminlar mavjud. Taxminlarga ko'ra, bu jismlardan shamdon, yotoqxona anjomi yoki yana qandaydir diniy maqsadlarda foydalanishgan. Nima bo'lganda ham bu jismlar o'z vaqtida juda mashhur bo'lgan. Nimagaki 21 asr boshlarigacha yuzlab ana shunday jismlar topilganda, siz nima deb o'ylaysiz, bu jismlarni nima uchun ishlatishgan ekan? Bu haqda albatta kommentariyada yozib qoldiring. 1986-yili Yangi Zelandiya tog'laridagi qazilmalar chog'ida ulkan qush oyog'i topilgandi. Bu qush oyog'i fanga ma'lum bo'lgan qushlar oyoqlariga umuman o'xshamasdi. Oyoq xuddi yangi nobud bo'lgan qushnikidek juda yaxshi saqlangan edi. Lekin bu oyoq qadimda yashagan, lekin qirilib ketgan moa qushi oyoqlari edi. Olimlar esa zudlik bilan tirik qushni qidirishga kirishib ketdilar, lekin tirik qushni topa olishmadi. 1974-yili Xitoylik arxeologlar dunyoga mashhur bo'lgan topilmaga duch keldilar. Ular tuproqdan yasalgan minglab askarlar haykallarini topishga muvaffaq bo'ldilar. Bu haykallarga Terrakotta askarlari nomini berishdi. Bu haykallar Xitoyning ilk imperatori qabri yonida ko'milgan edi. Bu haykallar imperator o'limidan keyin uni qo'riqlashga xizmat qilgan edi. Bu haykallar taxminan 2200 yoshda.
Bu noodatiy chiziqlar Perudagi cho'lda joylashgan. Qadimiy bu chiziqlar turli xil shaklga ega. Bu chiziqlar to'rburchak, uchburchak, maymunsimon, o'rgimchaksimon, astronavtsimon, kalibrsimon qilib chizilgan. Kalibrsimon chizma qanotlari uzunligi 200 metrga yetadi. Bu chizmalarni qanday qilib paydo bo'lganini hech kim bilmaydi. Lekin bu chiziqlarga 2000 yildan oshgan bo'lsa-da, o'z shaklini umuman yo'qotmagan. Aytgancha, bu chizmalarni faqat yuqoridan ko'rsa bo'ladi, balki bu o'zga sayyoraliklar sovg'asidir. Voynich qo'l yozmalari dunyodagi eng sirli qo'l yozmalardan biri hisoblanadi. Bu qo'l yozma 1912-yili Italiya shimolidan topilgan. Kitob fanga noma'lum tilda yozilgan. Kitobni faqat 240 varog'igina saqlanib qolgan xolos. Kitobda tabiatimizda umuman uchramaydigan ko'plab o'simliklar va jonivorlar haqida yozilgan. Xan oilasi vakillari Texas shaharchalarining birida sayr qilib yurishganida g'alati bir toshga ko'zlari tushib qoladi. Bu toshdan xuddi bolg'a o'sib chiqqandek edi. Tekshiruvlar shuni ko'rsatdiki, bu bolg'a yoshi 140 million yoshda. Shunisi g'alatiki, ilk bolg'asimon qurollardan faqat tosh asridan boshlab qo'llanib kelinadi. Bu tosh haqida ko'plab taxminlar mavjud, lekin aniq bir fakt hali aytilmagan. Ayrimlar bu bolg'ani o'zga sayyoraliklar olib kelgan deb taxmin qilishmoqda. Siz nima deb o'ylaysiz? Yer kurrasida hali sirli narsalar ko'pmi yoki ilm-fan hamma narsaga javob topib bo'lganmi? Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun minnatdormiz. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.